Ashaddiy obunachilar uchun, hayit namoziga, hayitga forma qilaman deganlar uchun bitta zo'r do'kon topib qo'ydim. Husanxon ota, hayitga biz obunachilar hamda man uchun bitta zo'r bitta forma qilib berasiz, ota. Bomba yangilik qilib beramiz do'stimga, hayitga chiroyli qilib. Bitta ko'rib baho berasizlar. Sizlar ko'rib baho berasizlar лук ka. Mana do'stlar, hozir birinchi bo'lib тёмный-синий shim bitta olyaptilar. Narxlarini kommentariyada yozib qoldiringlar. Asosiysi, oxirida formadan общий narxidan keladigan bo'lsa ham 5% chegirma qilib berasiz. Tushib beramiz oshni. Bo'ldi. Xo'p, hozir тёмный-синий shim. Тёмный-синий shim. Endi bunga mos futbolga mos keladi. Pauza qilib. Oq futbolka. Oq futbolga oshna mana. Oh, турецкий mi yo Xitoymi? Xitoyniki, firmalari ham brend firmaniki. Judayam zo'r. Shimga moslab qilib beryapman, do'stim. Xo'p, narxini bitta aytib o'taylikchi, mana shu 295 ming so'm narxi oshni. 295 ming. O'zbekiston bo'ylab akalar доставка lar bor, aloqaga chiqaversa, размер lar tushib qoladigan bo'lsa, chiroyli narxlar qilib berishadi. Турецкий futbolkalar ham bor. Har xillaridan bor, xudo xohlasa aloqaga chiqaversa. И двойка lar deysizlarmi, тройка lar deysizlarmi? Xudo xohlasa aloqaga chiqinglar. Bizda nomimizdan keladigan bo'lsa, chiroyli narxlarda qilib berishadi. Bunga mos endi oshna mana. Ertaman kelgani yupqa ветровка miz kelgan. Materiallar ham Chiroyli narsa, yupqa. bo'lajak ekan. Ustingizda yo'qqa o'xshaydi. Endi bunga mos oyoq kiyim bor, do'stim. Oyoq kiyimlarni ham bitta ko'rib ketasizlar, do'stlar. Bizniki endi bilasizlar, oddiy обзор ja biz kiyim kechak ishlamagan bo'lsa ham bitta ko'rasizlar. Oyoq kiyimlar турецкий lar hammasidan bor, do'stlar. Loropa, замшли deysizlarmi, oddiysizlarmi, лакированный deysizlarmi, размер lar 40 dan boshlab turib, bemalol 44 размер gacha topishlar mumkin. Bu qanaqa model? Bu pol klassika model, o'shdan jinsiga ham klassika ham ketaveradigan model. Nabuk. Nabuk. Firmalari ham Bagoza firmaniki, inshaalloh. Taylari ham микрофолка. Bemalol влажный darsingiz ham yuvsangiz ham bo'laveradi. Ketaveradi. Oshnamizga xudo xohlasa chiroyli лук qilib berdik, bemalol ko'rishlari mumkin. Man o'ylagandan ham ko'ra juda chiroyli holatda chiqib qo'yibdi. Ayniqsa haqiqatda ustingizda borlik bilinmaydi dedi. Haqiqatda borlik bilinmasa ham. Do'stlar, nima deysizlar? Narxi nechi pul bo'ldi mana shu formani kommentariy yozib qoldirdilar. И mana shu Farg'ona viloyati Marg'ilonda 10 yo'lda 10 Damas bor. Ana shunda Parij degan do'kon bor. Parijda birinchi etajda. Keladigan bo'lsa, xuddi shu formani aytilayotgan narxidan hisob kitob qilib 5% chegirma qilib beradi. 5% sizni aynan sizdan kelgan nima klientlaringizga man 5%. Xuddi shu 5% скидка qilib beraman. И размер larni aytadigan bo'lsa, размер hammasi размер yuradi. Hammasidan размер lari bor. 48 dan 56 gacha размер larimiz bor. Xudo xohlasa O'zbekiston bilan доставка lar bor, faqatgina kelishgan holatda bitta hamma bo'lsa bo'lsa, Xitoy futbolkalari ham bor, турецкий futbolkalar ham bor, undan tashqari тройка, двойка hammasidan bor, aloqaga chiqaverasizlar. Nima deysizlar, do'stlar, forma yarashgan bo'lsa, bittadan layk bosib, plyus belgisini qoldirasizlar. Husanxon, rahmat. Sog' bo'lasiz. Xursandmiz. Rahmat. Sog' bo'linglar.